Qani bismillahirrohmanirrohim, qadrli omadli kanal nomadli insonlar, qadrdonlar, bugun Andijon mashina bozoridan Matiz so'raganlarga, xo'p do'stlar, avtomat korobkalardan taqdim etamiz boshida. I do'stlar, avtomobilimiz 2010 yil MX Partisan do'stlar. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16%gacha bor. Ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5% lik minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun. Boshqa insonlar uchun 10, 15, 16% dan foydalansa, effektini yanada yuqori daraja keltirib beradi. Bu mahsulotlarning zakasi berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro avtozavodski, Peterda metro Sendai Ploshchad bemalol kelishingiz mumkin. Xo'p, avtomat korobka chiqqanidan mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Va do'stlar, ikkita detallar kraskasi bor deyilyapti. Va qadrdonlar, avtomobilimiz ham nima desam bo'ladi, benzin ham do'stlar propanda. Aka, o'zi mashinani motor hadi o'ylari qanday buni? Do'stlar, rullari gidraliki. Aka, tutasiga ham teshirtirib olaveramiz. Qadrdonlar, oppa, bu faralarni ko'ring buni. Hali ksinyon bilan qilinganmi deyman. Xo'p, va do'stlar, avtomobilimiz 4 bo'lovlar, 13 yumshoq bo'londa holatlar do'stlar, yangi holatda turibdi. Bakovoylarda do'stlar pavrodinlari bor, tevada do'stlar shoxlari, i salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Mana qarang mana. Do'stlar, avtomobilimiz avtomat korobka, ol tomonda oynalar elektronik holatda, tevada video registrator Medigardan, i do'stlar 906 pultlari bor va 198 000 probek. O, bu stil do'stlar magnetofon, torpedalarning holatlari yana bir bora, sidinalarda do'stlar chexol, o, poli qilinmagan rezinkalari bor albatta. Mana merz deflektorlari kecha qo'yib tayyor qilib qo'yilibdi. Agar probeklari ham mezgarlarini aytdim 906 mi? İyi do'stlar, mana qarang mana. Ortadan ko'rinish holatlariga. Xo'p, o'z bahosini berib qo'yamiz. Mana do'stlar. Bu avtomobilimiz ortadan ko'rinish holatlari, pastlarda difuzor yubkalar bor. O, faralarimiz do'stlar tuning qilingan. Yaxshi. Aka, propanimiz necha kilometr yuradi endi buniki? Mana do'stlar, tabletkami? Qadrdonlar, tabletka propanlari bor va 400 kilometr yuraveradi bemalol deyilyapti. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? Mana qadrdonlar. Qancha? 4800 dollar kami bor, aka. Hop, va endi buni naqdga sotamizmi yo variant barter, bank qanaqa imkoniyatlari bor, aka? Faqat naqd pulga sotiladi, aka. Xo'p, bermaganingiz 7000. Endiroqda keldingiz-a? Xo'p, telefon nomerlaringiz. 97 339 50 10. Qadrdonlar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. 2010 ikkita detalda kraskasi bor, avtomat korobka. Xo'p, do'stlar, propanda yuradi. I mana holatlari 4800 dollar kami bor. Xo'p, u banki bilan o'z minganmisiz buni? Qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz do'stlar, xo'p, salon svetda 2010 yil deyilyapti. Aka, endi kraskasi qanday buni? Saradan qaytgan, tozaga sepilgan. Qadrdonlar, saradan qaytgan i tozaga sepilgan deyilyapti. Arqa kirillovda bitta petnosi bor, ha? Xo'p, o'z tomlari quraytirilgan ekan, menimcha. Yaxshi. Aka, buni banki bor deyilyapsiz, 2 yilga olingan ekan, ha? Necha oylik to'landi? Endi 7-oy to'lanadimi? Martdan to'lanib ketadi. Ha, martdan to'lanadi. Xo'p, oylik to'lov o'shanda hozir 2 million 98 ming so'm bo'layaptimi? I 1 million 400 1 million 142 ming so'mda tugaydi. Xo'p, yaxshi do'stlar, agar hozir vidanni momentda uzib yuboraman deydigan bo'lsangiz, qadrdonlar 19 million 500 ming so'm bilan yuborsa bo'lavorar ekan. Hop, i mana avtomobilimiz do'stlar, motorlarning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Best variant 4 Porsche'lik. Hop, 62 ta do'stlar ot kuchiga ega, rullari gidralikka. Hop, yangi akkumulyator qo'yilibdi. Gazlari yo'q ekan. Ha, 20 millionda, men 19 millionda aytibman do'stlar. Hozir olib turib bor. Ha, yo'q bor edi bo'lmasa 20 million 585 ming so'mda bekitib olish imkoniyatlari bor ekan. 2010 yil best variant. Xo'p, va do'stlar, avtomobilimiz 4 ta bo'lovlar, 13 balon, lekin yoz bo'yi balon. Tortsa bo'ladi-yu, lekin alishtirgan yaxshi. Baloniga o'tib berasiz. Do'stlar, mana salonlarning holatlarini ko'ring. Xo'p, super variant, oynalar hammasi stiklo podiumli bo'lgan, mana tarpida. Hop, magnetofon ham zavodski, it orqada kolonkalari bor ekan. Oppamasiz, aka? Poli rezinkalari bor. Aka, shu bankini o'zimiz uzib oladigan bo'lsak, unda qancha so'rayapman dedingiz? 2000 dollar o'tib beraveradi. 2000 dollar kami bor. Bankini o'shanda o'zingiz uzib olaveradi. Ha, agar bankini o'zingiz yo'q beradigan bo'lsangiz,
veya işte bankini yapalıyorlardı. Yapalıyorlardı. Menge işte geliş kendimizi veriyorlardı. Aha. Ben bilen bile bu arada bankini yapalıyorlardı. Ana kadar dolar. 2000 dolar kem var. 2010 yıl. Uş bu hafta bilimiz. Yani doğru. İşte dostlar hizmet. Ali Gülümen de sen buladı. Karo kirek hafta bilimizge. Bundan taşkarı. Nümen de sen bakayım. Hazırdan ne mümkün dostlar. Boş. 2000 dolar kem var diye yaptı. 20 milyon 500 bin somdan dostlar bir ihtiyaç siz bularken aile tolu 2 milyon 98 bin somdan 1 milyon 142 bin somga kadar giderken. Aka telefon numaranızı aittiniz mi? 94'lü. 450. 0880. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va ushbu Matiz avtomobilimizni qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Shu bu o'zmini bilgan mashinami? Qadrdorlar, davom etamiz. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz mana Dehqondan 2006 4ta balon yangi. Yangi akkumulyator ham qo'yib qo'yganman dedingizmi? Qadrdorlar, ana motor qilingandan beri 1000 km yuribdi va do'stlar mana 3 poshli ekonomichni varianti va do'stlar rullari gidralik, bular 49 ta kuchiga ega. Hop, gazlari bor albatta va kraskasi ham do'stlar sarı rang ham o'chadigan rangdan deyilyapti. Oldingi rangi oq bo'lganmi? Hop, o'zi oq bo'lgan. Sarı bo'choqgan. Aha. Mana qadrdorlar, o'chayotgan joylarini ham to'xtatib qo'yilyapti. Ey do'stlar, akamiz o'zim minib yurgan mashina, lekin oynalari barchasini super qilib qo'yilibdi mana do'stlar. Magnitofon 286 000 probek, torpeda qismlari va tomlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, materiallar tortilgan, polik, sidinalarda chexol, to'shakcha. Endi do'stlar, o'zi minib yurgan mashina ekan asosiysi. Xo'p, i 65 talik aka, 65 talik temir metallari bor salonining do'stlar ortidan ko'rinishi. Xo'p, aka, xudo xolasa mashinani minish kerak ekan xolos. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 3200 dolar kam bor, 2006 dostlar yangi motor qilingan, 4ta baloni yangi, gazlari bor. Va dostlar Dehqonda o'zidan. Ha, oldirqasi asosiysi butun, ha, aka, ustasiga tekshirib olaveradi. Endi buni faqat naqdga sotamizmi? Yangi mashina oldim, mashina sotayapman. Ha, mashina oldingiz. Yaxshi kunlaringizga mening. Xo'p, telefon nomeringiz. 99-lik. 110. 90-22 aka. Do'stlar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringizning qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Mana. Do'stlar, Matiz xovozlari davom etamiz. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz do'stlar 2010 va do'stlar, aka bu kraskasi o'chadiganmi? Qadrdorlar. Yo'q, oman u gapingiz to'g'ri, endi bab o'chamikin deb so'rab qo'yadiganlar bor-da. Qadrdorlar, avtomobilimiz MX Spedisada, lekin rullari do'stlar gidralik, 3 poshli. Hop, o'sha do'stlar 49 ta kuchiga ega va aka mashinani motor qadovi qanaqa? Asosiysi yaxshi, oldirqalarda kaltaklari ham. Do'stlar va 4ta balon qo'yish kerak ekan holatlari do'stlar. Endi chaqa-baqa uyda minadigan odamga bo'laveradi-yu, lekin kira qiladiganga bo'lmaydi. Mana salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Oldingi rangi qora rang edi ekan, aka. Xo'p. Do'stlar, avtomobilimiz holatlari, xudo xolasa akamiz narxini ham go'zal qilib bersin, lekin do'stlar, studiyadagi chiroyli chexollar kiydirib qo'yishibdi mana. Xo'p, poli qilingan rezinkalari bor, xo'p, emulyatorlari bor. Yaxshimi? Mana va do'stlar, ushbu avtomobilimiz ortidan ko'rinishi 2.5 mingdi. Versa, mana. Mana do'stlar, ortidan ko'rinishi. Xo'p. Aka, buni narxi qancha o'zi? Aka, narxi qancha buni? 3200 dollar kami bor. Do'stlar, faqat naqdga sotiladimi endi bu? Yo, bank qolsa ham yetmay qolganini, nasiya savdo. Ha, qisay bo'laveradi. Ha, bunisini do'stlar, bu tomonda oq ham bor ekan, buni ham kelishsa bo'lar ekan, lekin bu faqat naqdga ketadi, aka. Xo'p, telefon nomerchi. Bunga qaysi nomer? Telefon nomerchi aka bunga? 94-lik. 551. 33-34 aka. Xo'p, bu nasiya savdosining imkoniyati bor, nechinchi yil bu? Hop, 2010. Qancha puli bo'lsin? 2000 dollar puli bo'lsa, qadrdorlar. 3.5 ming dollar kami bor, 2000 dollar do'stlar plus bo'lsa, qolganini hop, nasiya savdoning imkoniyatlari bor ekan do'stlar. Bu ham MX Prostoy variantlardan, mana holatlari. O'zimiz nomimizda. Yo'g'i? Do'stlar, mana motor qadovlar qilingan endi. Do'stlar, nima desam bo'ladi? Hamma mashinada ham hozir kraskasi yo'q ekan, mana. Hop, do'stlar, haqiqatda yangi motorlar qilib qo'yilibdi, tiniq turibdi, rullar do'stlar, gidralik, gazlar bor. Hop, yangi motor qilindi deyilyapti. Qadovlar ham yaxshi aka. Qadovlar ham qilindi. Xo'p, yaxshi do'stlar, ustitillar o'ziniki.
to'rtta bulunlar do'sta holatlari ham pastda yangi deb turibdi. Tamom emas. Balon alishtirgani hojati yo'q. Xo'p, 100 yo'q, 427 ming probega aka. Xo'p, mana old tomon oynalar elektronik holatda salonlarni do'sta holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, 2000 puli bo'lsa, qolganini do'stlar nasiya savdo variantli imkoniyatlari bor va mana ortidan ko'rinish holatlari va do'stlar 3.5 ming. Xo'p, kami bor deyapti. Ayka 3.5 ming dedingizmi buni? Ha, 3.5 ming dollar kami bor. Xo'p, endi buni oymoy bersinmi yo bitta bersinmi? Necha oyga berasiz o'zi? Oymoy bersin. Oymoy bersin. 200 dollardan 2000 berib. Qadrdonlar 2000 berib turib, xolasiz 10 oyga ham sotib yuborar ekan. Xo'p, dangal bo'ldi mana. 200 dollardan 2000 plus bo'lsa, oymoy 10 oyga berilar ekan. 4000 dollarga aylanadi shunda. A, naqd pulga 3.5 ming dollar kami bor. Xo'p. Aka, jichcha kamroq bo'lsa-chi 2000 dan puli. Kelishamizmi? Xo'p, telefon nomeringiz. 93-li 252 92-99. Xo'p, aka, do'stlar, mana ushbu avtomobilimizga bir harakat qilib ko'rasizlar. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, yangi motorlargacha qilib tayyor qilib qo'yilibdi. 2000 do'stlar, plus bo'lsa, oyiga 200 dollardan 4000 dollarga tushirgan polnisa do'stlar, mana telefon qilib ko'rasizlar. Bo'lmasa, do'stlar, Matiz ham bor. Bunisi nechinchi yil? 2006. Xo'p, qadrdonlar, bu usinsi mana 2006 navbatdagi Matiz avtomobilimiz. Bu yerda krasniy bor. Xo'p, tomni, lekin strashnik kalta yo'q. Xo'p, haqiqatda do'stlar mana. Oldarqalari butun prostoy variantda superlardan ekanda bu ham. Ashida MX Deluxe, chunki konditsioner. Bu haqiqat 89mi bu? Ha, diskani alishtirib qo'yilibdi-da. Xo'p, yaxshi. Hadoylari ham zo'r. Zo'r. Ashi o'zini mahallasida ustasi eshitib olaverar. Eshitib olaverar. Do'stlar, balonlarimiz holatlari endi kuzgacha yanashi mumkin. Va mana salonlarning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Pollux 89 deyilyapti do'stlar. Xo'p, mana holatlari 300 do'stlar, 51 ming probek, pult poli qilinmagan. Do'stlar. Endi nima desam ekan? Yana o'sha xaridorlar ham bor. Shunda pastda turibdi aka do'stlar. Bering aka. O'zi ustida pastda turibdi aka. Qadrdon ham birinchi bo'lgan. Mana qadrdonlar. Ajoyib xaridorlari bor. Aka, o'zi qancha so'rayapsizlar buni? 3000 mi? 2006 3000 dollar. Xo'p, so'rashyapti ekan, lekin buni kamini qilib bermayapti. Shunisi qiziqda mana. Xo'p. Qadrdonlar. Çünkü yollar ki bir den şu birini şu. Hop dostlar, uşa ar 3000 dolardan şu birini diş yaptı hazır mı? Endi ula sonra şey yaptı, 3000 ya sonra şey yaptı ki. Ha. O zaman bizde 3 tane pasta turptu. Hop akıllı, ikiden diye rakamlarına telefon kılıp, o gün batasıl malum atalı orasıdır.